yaxshi va yomon xotima. Inson bolasi dunyoga kelar ekan, albatta bir kun uni o'limi, xotimasi, nihoyasi kelishi aniq. Odamlarning hayotlari zohirida bir-biriga o'xshashligi mumkin, modomiki dunyoda yashar ekan. Ammo ularning hayoti yaxshi yomon bo'lganligi xotimasiga, xulosasiga qarab belgilanadi. Bir xil tug'iladi, bir xil yig'iladi, bir xil holat. Ammo dunyodan chiqib ketayotgan paytda insonlar biri ikkinchisidan farqlanadi. Kimning xotimasini Alloh taolo go'zal qiladi, ammo kimdir o'zini fe'llari bilan, o'zini xatti-harakatlari bilan, o'zini ixtiyori bilan xotimasini yomon qilib oladi. Innamal a'mol bil xavotim. Amallar xotimasiga qarab belgilanadi. Odamlar bor, namoz o'qiyotganda ketadi. Odamlar bor, sajdada turib omonatni topshiradi. Yana boshqalar bor, aroq ustida, qimor ustida, fahsh munkar ustida jonini taslim qilishadi. Odamlar bor, Robbisiga talbiya aytib, ihromda turib, Alloh taoloning Ka'basini, Alloh taoloning baytini aylanib, tavob qilib ketadiganlar bor. Yana odamlar bor, tungi ma'siyat o'tirishlarida, vecherinkalarda vafot etishadi. Yana odamlar bor, umrini haqni odamlarga yetkazish yo'lida sarflaydi va mana shuning ustida jon taslim qiladi. Yana odamlar bor, molni dunyo topishlik hirsida giyohvand moddalarni, narkotik moddalarni sotib, odamlarni fasodga uchratib, shu narsani iste'mol qilish ustida o'lganlar bor. Bu ikkisi hech qachon teng bo'lmaydi. Xotimalari chiroyli bo'lgan solih insonlar haqida qissalar juda ham ko'p. Ana shulardan ayrimlarini bir eslab o'tamiz. G'assol o'lilarni yuvadigan odam. G'assol Shayx Abbos Battoviy aytadi. Bu kishi umrini mana shu bir g'assollik bilan o'tkazgan kishi. Juda ko'p odamlarning xotimasiga guvoh bo'lgan. Yaxshi xotimaga ham, yomon xotimaga ham. U kishi hikoya qilib shunday dedi. Bir masjidning imomi menga qo'ng'iroq qilib, bir mayit bor, shuni yuvintirishga yordam berib ketsangiz deb mendan so'randi. Falon masjidda. Bordim. Bu qo'ng'iroq qilingan kun juma kechi edi. Shanba kuni tongda bordim. Masjid imomi meni ko'rib, "Ey shayx, men o'zim yuvintiraveray. Agar hojat bo'lsa, sizni chaqiraman" dedi. Endi o'zingizlar yuvintirar ekansizlar, meni nima chaqirdinglar deb norozi bo'ldimi? Lekin sabr qildim. Keyin so'radim. Bu vafot etgan odam qanday vafot etdi? Ular aytishdi, kecha juma namozini o'qiyotganda vafot etdi. İmam bilan farzni o'qir ekan, oxirgi sajdadan boshini ko'tarmadi. Odamlar sajda qilishdi. İmam takbir aytdi, qada oxirga o'tirishdi, u esa sajdada turardi. Odamlar avvalga parvo qilishmadi. Tahiyani ham o'qishdi, salovatni ham o'qishdi, salom berganda ham u sajdada turardi. Odamlardan biri uni turtib ko'rdi, yiqilib tushdi. Omonatini Parvardigori bo'lgan sajdada topshirdi. Birodarlar, ne kadar güzel xotima. Albatta bu hayotni güzel bo'lganligi, shu bandani Parvardigoriga bir joy yoqqanligi, Alloh rozi bo'lganligini alomati. Keyinroq yuv bo'lishganidan keyin meni chaqirishchi ichkariga kirdim. Haligi vafot etib yotgan yigitning yuziga qaradim. Ancha muncha mayitning yuzida bo'lmaydigan nur bor edi. Uni janozasini peshinda o'qidigan bo'ldik. Azon aytildi. Taassuf, masjidga ko'p odam kelmas ekan. Peshin namoziga bor yo'g'i bir saf bo'lar ekan. Azon aytildi. Hech qancha vaqt o'tmadi, mana shu kungi peshinga shunday odam ko'p keldiki, odamlar masjidning ichiga sig'masdan tashqarisida ham namoz o'qishga to'g'ri keldi. Dafn qildik. Shu bolaga bo'lgan, shu yigitga bo'lgan muhabbatidan janozaga kelganlarning soni katta bo'ldi. Keyin so'radim, "Bu yigit nima qilar edi o'zi tirikligida?" Javob berishdi, "Mahalla bolalariga Qur'on yodlatar edi. Masjidda Qur'on halqalari bor edi. Payg'ambarimiz aytganlar, "Xoyrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu." Sizlarda oralarda ey yaxshilaringlar, Qur'onni o'zi o'rganib, uni boshqalarga o'rgatganinglar. Qur'onni o'qishni o'rganganlar musulmonlarda yaxshi bo'lishligini yarmi bu. Yana nima qilishlik kerak ekan? Demak, mana shu odam hali ahlulloh va xossatu, Allohning xos bandasi bo'lgani yo'q hali. O'rganishni yarim ish. Endi nima qilish kerak uni? Mana hayotini yaxshi amal bilan o'tkazgan yigitni xotimasi qanday chiroyli bo'ldi. Alloh hammamizga nasib qilsin. Yana bir yigitning xotimasi buni muqobilida. Ixtizor holatida yotar ekan,
unga kalima talqin qilib la ilaha illalloh deysa oldida, ham men bu kalimaga kofirman dedi, oxirgi nafasini chiqardi. Bu ham bir xotima, bu ham bir xotima. Yana bir yosh yigit ixtizor holatida shifoxonada yotar ekan, atrofdagilar unga kalima talqin qilishdi. La ilaha illalloh, la ilaha illalloh. U qaytarmadi. Ozgina turib, mushaf bormi, mushaf dedi. Yonida turganlar xursand bo'lishdi. Ha, Qur'onni so'rayapti, kitobni so'rayapti, tilovat qilsa kerak. Mushafni oldiga olib kelishganlarida u sizlarga guvoh qilib aytaman, mana shu kitobga men kofirman dedi. Joni chiqib ketdi. Omonatni topshirdi. Bu ham bir xotima. Birodarlar, kishini yaxshi xotima topishi yoki yomon xotima topishligi hayotda qilib o'tgan ishlariga bog'liq bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri. Ey bola, nima deyapsan? Unday demagin deyishdi, kech bo'ldi, ketdi. Yana bir yigit. Bu bari voqiy qissalar. Voqiy qissalar bularni bari. Avariya bo'ldi. Avariyaga uchradi. Badaradan qon oqyapti, tez yordam mashinasi kelib yuklab olib ketyapti. Yigit o'ziga kelmagan, hushiga kelmagan, hamoyog'idan qon oqib yotibdi. Juda ham chiroyli ovoz bilan Qur'on tilovat qilib borardi. O'zida emas, lekin Qur'on tilovat qilyapti. Shifoxonaga olib borishdi, shu yerda vafot etdi. Hamma yig'ladi. Tanimaganlar ham yig'ladi. Chunki Qur'on o'qib yotgan edi, o'ziga kelmagan holatida ham. So'radik, qanaqa yigit edi bu? Nima sababdan chiroyli xotima topdi? Javob berishdi, da'vat yo'lida yurgan talib ilm edi. Har dushanba roza tutardi. Har dushanba roza tutib, qishloqdagi buvisini ziyoratiga borardi har dushanba. Ana shu ziyoratga ketishlikdan avval, ana shu o'zi yashaydigan shaharda xayriya son tarqatadigan tashkilotlarga borardi. Mashinasiga siqqanicha xayriya sonni yuklab, buvisini qishloqdagi kambag'al bechoralarga tarqatib bo'lib, keyin buvisini oldi o'tirardi. Silay rahim, xayr ihson, ilm yo'lidagi mehnat. Ana chiroyli xotima topilishiga sabab bo'lgan amal. Kishi nimani ustida vafot etsa, shu narsaning ustida qiyomatda tiriladi. Yuxsharul mar'u ala ma mata alayhi. Kishi nimani ustida qanday holatda vafot etgan bo'lsa, qiyomatda shuni ustida tiriladi. Sajdada ketibdim bu birodar, sajdada tiriladi. Solih amal ustida Qur'on tilovatidami? Shuni ustida. Sayni bo'libdimi? Sayni tiriladi. O'zini tog'dan tashlab qatl qilib o'ldiribdimi? O'zini tog'dan tashlaydi. Dunyoda nima qilib o'tgan bo'lsak, anaqa ekanda, xotima o'lim oldidagi ixtizor holati siz bilan bizning sirlarimizni fosh qilib qo'yar ekan. Odamlar ko'rgan joyda zo'r bo'lib yurishimiz mumkin, zohirimiz. Ammo botinimiz, qalbimiz qanday bo'lsa, o'lim soti shu holatda bizning sirimiz ochiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu wa baynaha illa dira'u." Sizlardan bittilar bir umr jannatilarning amalini qilib yuradi. Shunaqa jannatga yaqin bo'ladiki, bir zira qoladi masofa. Hozir o'lsa jannatga kirib ketar edi. Fayasbiqu alayhi al-kitob. Kitob o'zib ketadi. Peshanasi yozilganisi o'zib ketadi. Dozoqilarni qiladigan ishini qiladida, shuning ustida Alloh uni jonini oladi. Dozoqga ravon oladi. Umr bo'yi savob ish qildi, lekin dozoqga ketdi. Endi buni muqobilida. Va inna hadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dira. Yana bittilar bir umr dozoqilarda amalini qiladi. Shunaqa dozoqiy amalni ko'p qiladiki, bir zira qoladi dozoqga kirishiga. Fayasbiqu alayhi al-kitob. Kitob o'zib ketadi. Peshanasiga yozilgan taqdir o'zib ketadi. Va do'z jannatiylarni qiladigan amalini qilib qo'yadi. Shuning ustida Alloh jonini oladi, jannatga kiradi. Mana shu hadisni sharhida aytiladiki, ana u odam birinchi odam. Bir umr jannatiylarning ishini qilib do'zaxga kirib ketgan odam. Jannatiylarning ishini qilar edi odamlar ko'radigan joyda. Ammo yolg'iz qolganda fahsh munkarda shunday minib olardi. Odamlarning ko'ziga taqvodor edi, ibodatxonada. Ammo qalbida iymon, ixlos, Allohga bo'lgan taqvo yo'q edi. Tushunarlimi? Sizning kimligingiz bomdodga uyg'ondingiz. Uyg'onganingiz hech kim bilmaydi. Turish yoki turmasligingizda bilinadi. O'zingizning kimligingiz, chunki
başınızı oraya kulasız kim bilib oturibdi? Quloq qopon. Shuning uchun aytiladi, ölüm oldida sırlar açıladı birodarlar. Mo'min kişi, haqiqi iman bilan yaşagan mo'min kişi, ölüm soati yetganda onu oldiga farishtalar keladi. Onu sabit kelime bilen, sabit turishlikka chaqiradi. O'tgan biz darslarimizda her bitti insan ixtizor holatiga kelib dünyadan chiqishani bo'lib qolar ekan, til, oyoq qo'l ishdan qolganda ko'zi ko'rib turadi, farishtalarni ko'radi. Unga xaridor bo'lgan farishtalarni ko'radi. Mu'min bo'lsa jannatdan chiqqan farishtalar, jannatdan bo'lgan kafanliklar xushbolani olib kutib turadi. Agar buni aksi bo'lsa na'uzubilloh, jahannamdan olingan kafanlik bilan kutib turadi xaridorlarni. Ko'ramiz hammamiz xaridorimizni. İnnellezine kalu Rabbunallahu summustaqamu tatanazzalu aleyhimul malaikata alla tahafu ve la tahzanu ve abşiru bil cenneti leti kuntum tuadun. Elbette parvardigarımız Allah de sonra doğru üstüvar bolgan zatlarının aldılarga ölüm paytida farishtalar tushib der. Mana Rabbimiz aytibdi, o'layotganingda mu'min bandan farishtam keladi sen oldinga. Nima deydi? Qo'rqmanglar va g'amgin bo'lmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat xushxabari bilan shodlaninglar. Farishtani ko'rdingiz, jannat bilan xush bo'lgin, xotirjam bo'l, qo'rqma, senga g'am qayg'u yo'q degan paytda aytingchi, shu kun uchun, mana shu xabarni eshitish uchun amal qilmayotdingizmi umrimiz davomida? Farishtalar da mana shu xushxabarni eshitish uchun issiq kunlarda roza tutmayotdingizmi? Saharlarda uyqumizni buzib, namoz o'qimayotdingizmi? Qiylanib topgan pulimizni ehson qilmayotdingizmi? Mana shu xabarni eshitish uchun birodarlar, saodatli abadiy hayotni boshlanishi mana shu lahzadan bo'ladi. Lekin mo'minga o'lim achchiq bo'lmay qolar ekan. Dunyodagi eng shirin narsa uchun o'lim bo'lib qoladi. Nima uchun? Hozir jonni topshirsa, nariga rohatlik, farohatlik, jannatli hayot boshlanadi. Bir solih ayolning qissasi. Solih ayolidan eri bilan umraga borib, qaytib kelyapti, yo'l harakatiga uchrab, avariyaga uchrab vafot etdi. Eri hikoya qiladi. Ayolim solih edi. Ibodatda g'ayratli, nafil amallarni qoldirmas, itoatkor edi. Umra qilishlik uchun birga chiqdik. Umra amalini qilib, uyimizga qaytarkanmiz, g'ildiragi otilib ketib, mashinamiz aylanib ketdi. O'zimga kelib, ayolim topib borsam, ixtizor holatda yotar ekan. Oxirgi nafaslarini olar ekan menga, "Ey falonchi, Alloh sizni afv qilsin. Oilamga mendan salom yetkazing. Endi jamlanishimiz jannatga qoldi" dedi. Va omonatni topshirdi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya. Mu'min odam ixtizor holatda turar ekan, mu'min odam dunyodan oxiratga ko'chishlik oldida turar ekan, unga farishtalar, "Ey xotirjam, sokin jon, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt. Fadkhuli fi ibadi va dkhuli jannati. Meni bandalarim qatoriga qayt. Meni jannatimga qayt." Mana birodarlar, chiroyli xotimaga misollar. Alloh hammamizni mana shunday xotimaga nasib etgan bo'lsin. Buni muqobilada boshqa kishining vafotini aytamiz. Muazzin. Muazzinlarga beriladigan ajr savoblar nihoyatda ulug'. Ana shu avvalgi o'tgan davrlarda minorani ustiga bir kunda 5 marta chiqib azon aytadigan muazzin. Qiyomatda ularga ajr nihoyatda bir katta beriladi. Ana shu muazzinlardan biri minoradan turib azon aytar ekan bir ayolga ko'zi tushib qoldi. Ertasi kuni azon aytar ekan yana ko'rdi. Bir necha bor kuzatdi, qalbiga uni ishqi tushib qoldi. Ko'zni xiyonati. Ko'zni xiyonati. Falamma zaghu azaghallohu qulubahum wallohu la yahdil qomal fasiqin. Bas qachonki ular haq yo'ldan og'ishgach, Alloh ularning dillarini og'dirib qo'ydi. Zotan Alloh fosiq itoatsiz qavmni hidoyat qilmas. Ko'zi bilan haqdan toyildi, ko'zi bilan gunoh qildi, ko'zi burildi, Alloh taolo qalbini ham burib qo'ydi. Shaytonning inson bolasini ishlatadigan, ustida ishlatadigan kuchli quroli nazar. Bir marta qaradi pishtida. Qaramasin edi. Oqibati nima bo'ldi? Oshiq bo'ldi.
ayolni topib bordi, xaridor bo'ldi, nasroniy ayol edi. Senga uylanmoqchiman. Nasroniy diniga o'tasan. Keyin senga tegaman. Alloh saqlasin. Nasroniylikka o'tdi. Uylandi. Endi mana shu ayolni oldiga maqsadini amalga oshirish uchun kirib ketar ekan, ostonadan qoqildi, yiqildi, bo'yni uzilib o'ldi. Yusabbitullohu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya. Uni avvali qanday edi-yu, oxiri qanday bo'ldi? İmon keltirgan zotlarni dunyoda ham oxiratda ham o'lim soatida ham Alloh taolo la ilaha illalloh kalimasi bilan sobit qiladi. Shuning uchun birodarlar tilimiz mana shu kalimaga odatlantiraylik. Odamlar bor. Namozni hamma o'qigan uchun o'qiydi. Ro'zani hamma tutayotgan uchun tutadi. Ajralib qolmasligi uchun, xijolat bo'lmasligi uchun. Aslida qalbida hech narsa yo'q. Abu Dardo roziyallohu anhu ixtizor holatida yotarkan yonidagi kishilarga nasihat qilib shunday dedi. Mana ana ketdi deb turibdi. Abu Dardo aytibdi, mana shu kun uchun amal qilinglar. Mana shu kun uchun amal qilishni kerak emasmi birodarlar? Ertaga da orqa tashlashni kerak emas. Sufyon as-Savri ulug' insonlardan, obid kishi edi. O'limi oldida u kishini yig'layotganini ko'rishib, o'limdan qo'rqyapsizmi deydi. U kishi aytdi, günahlarımdan emas, ölümümden emas, ölümümden avval imanım olib qo'yilishidan qo'rqyapman. Birodarlar, bu omonatni topshirayotganda tilimiz kalimada turishligi, imonda turishligimiz eng muhim narsa. Chunki o'sh paytda agar Alloh taolo sobit qilmasa, imonda qolmasa, o'lgandan keyin biror narsa tuzatib bo'ladimi? Bu dunyoda inson murtad bo'lib ketsa ham o'lmadimi hali? Hali imkoniyati bor. Günah mansiyatga botib ketdimi? Tavba qilishlikka fursati bor. Chunki bir kun bo'lsa ham hayoti bor-da hali. Ammo o'lim soati kelganda, dunyodan ketar paytda agar Alloh undan iymon olib qo'ysa nima bo'ladi ahvoli? Undan keyin bir narsa tuzatib bo'ladimi? Robbimiz siz bilan bizga xitob qilib shunday deydi. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha haqqo tuqatihi va la tamutunna va la tamutunna illa wa antum muslimun. Ey mu'minlar, Allohdan haqqi rost qo'rqish bilan qo'rqinglar. Va faqat musulmon bo'lgan holingizda dunyodan o'tinglar. Agar shunday bo'lmasa, 300 dinglar. Faqat musulmon bo'lgan holingizda. Iymonda, islomda turib omonatni topshirish. Iymonda, islomda turib o'lim topish. Birodarlar, bu eng katta ne'mat bu musulmon odam uchun. Inson oxirgi lahzalari qaysi holatida kelishligini bilmaydi. Qayerda o'lim topishini bilmaydi. Va ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Nafs, yani inson, qayerda o'lishini ham bilmaydi. Qaysi holatda o'lishini bilmaydi, qaysi vaqtda o'lishini bilmaydi. Shuning uchun musulmon odamlar har lahzasi o'limga tayyorgarlik bo'ladi. Ruhni jasaddan chiqishi birodarlar oyoqdan ham boshlanadi. Sekin ko'tariladi. Ko'tarilib, xalqumga keladi. Kalla ida balagatir taroqi. Dar haqiqat jon xalqumga yetganida. Shu vaqtda jon halqumiga keldi. Oyoq qo'l ishdan chiqdi, ko'z ko'rib turibdi. Atrofdagilarni ko'rib turadi. Vaqila manroq. Dam solib o'qib qo'yuvchi biror kimsa bormi deb qolishadi. Atrofidagi tabiblar boyaga endi o'lishga ixtizor deyotgan kishini oldingi tabiblar. Hali shok qilib to'q bilan urib ko'radi, hali ukol qilib ko'radi, hali bir yuragini massaj qilib ko'radi. Ammo u vadonna annahul firoq. Boyagi kishi bilib turibdi bu firoq ekanligini. Ukoli ham, elektr toki ham, yuragini massaj qilishi ham foyda bermaydi. Vadonna annahul firoq. Chunki mashaq keldida jon. Oiladan, farzanddan, do'sti birodardan, moli dunyodan, shahvat huzur halovatdan ajralish ekanligini tushundi. Shu holatini o'ylang-da shu odamni. Bir kun shuna shu kunga kelamiz birodarlar siz bilan biz ham. Shunda nimalarga pushaymoysiz? Va nimalardan quvonasiz? Valtaffatis saqu bisaq. Jon berishni qiyinligidan oyoq oyoqqa chalmashib ketadi. Jon taslim qilishni og'irligidan oyoq bir-biriga chalmashib ketgan vaqt. Omonatni topshirdi. Yuviladi, kafanlanadi, yelkalarga ko'tarilib janozaga olib boriladi.
Agar omadingiz shof qolsa, musulmonlar orasida o'lsiz. Ila robbika yawma idin il masaq. Ana o'sha kunda yolg'iz Parvardigoringizga haydalishingiz bordir. Fala saddaqa va la solla, valakin kazzaba va tawalla, summa zahaba ila ahlihi yatamatta. Avla laka fa avla, summa avla laka fa avla. Darsimizning nihoyasi Rabbimiz aytadi. Na Qur'on va payg'ambarni tasdiq etdi va na namoz o'qidi. Balki u Qur'onni yolg'on dedi va iymondan yuz o'girdi. So'ngra mana shu qilmishlaridan uyalish o'rniga gerdaganicha o'z ahli tomon ketdi. Ey ko'rnamak inson, o'lim bo'lsin senga, o'lim. So'ngra yana o'lim bo'lsin senga, yana o'lim. Insonlar dunyoga kelib tug'ilishligi bir xil bo'ladi. Ammo dunyodan chiqib ketishligidagi xotimalari turli bo'ladi. Solih amallarni qilib, iymon bilan ketganlar, fisq va fujur ma'siyatda kufrda ketganlar, bu kishi teng bo'ladimi? Hargiz teng bo'lmaydi. Bu shunday holatki, har birimiz bir kunga duch kelamiz. Xotimamizni qanaqa bo'lishligini biladigan kunimiz keladi. Shu kun keladi, aniq bizga xotimamiz ko'rsatiladi. Qanday xotima topishimizni aniq bilamizmi, birodarlar? Alloh subhanahu va taolo barchalarimizning xotimalarimizni chiroyli qilishigini so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.